alaykum hurmatli obunachilar. Baxtiyorjon akam bilan Assalomu alaykum. hozir sizlarga bitta joyni ko'rsatamiz. O'zbekistondagi Shveysariyadan desa ham bo'ladi bu joylarni. Raketsa xayr, Baxtiyorjon. Raketsa Перевал, Qashqadaryo Перевал. Qashqadaryo. Ko'p tomoniga qaraydi. Ha, Qashqadaryo bilan Samarqand bog'lab turuvchi Перевалda bu. Bu Samarqandga qaraydimi yo Hozir Перевалni bu taraf Samarqandga qaraydi, narigi tomoni o'sha Qashqadaryoga qaraydi. manzarani yerlikcha baho qo'yasizlar aziz obunachilar. Kommentariyada yozib. Birdan 6 gacha qo'yishsa yaxshisi, ha? Baribir 5 qo'yish aniq-da hamma. Tomoni qaraydi. Agar mana shu qishloqdan bizlarni obunachi bo'layotgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsin. Sovg'amiz bor. Sovg'amiz bor. Juda chiroyli, ko'rkam manzaraga gap bo'lishi mumkin emas, hurmatli obunachilar. Ta'riflashga til ojizlik qiladi. Nima deb maqtashni ham bilmayapman. Ko'rib o'zlari baho berishsin. Tabiat просто boqma. Kommentariyada yozib qoldirasizlar o'z fikrlaringizni. Qashqadaryo tog' yomg'irlar. Samarqand bilan qo'shib. Labochi akamiz ham reklamaga chiqib ketdi.